Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan men Fexo Gamer. Bugungi videomizda men hardcore'da yashab qolaman bolalar. Videoga bitta like, obuna bo'lish sizlardan talab qilinadi. Bo'lmasam biz o'yinni boshladik. Qani bo'lmasam ketdik. Bolalar, biz hardcore'da yashab qolamiz a. Так, ovoz yaxshi. Kommentga do'stlar chat. Так, bolalar, ketdik. Ketdik, ketdik. Stream emas, streamga o'xshash video bo'lishiga harakat qilaman. Hop bolalar, kanalda ikkita katta video bo'ldi. Bittani Granny'dagi videomni ko'rdinglarmi? Вообще прикольно. O'zim просто qo'yib qo'yganman. O'xshamagan videodan tila video deb. Rostdan ham o'xshamay qolgan video Granny'da. Granny 3da qochmoqchi bo'lganman, lekin qocholmaganman. O'xshamay qolgan. Так, bo'ldi. Ye, nimadir yasab qo'ydimmi? Ha, versta yasab qo'yibman. Ko'rmayapman bolalar. Desam, прикол. Hop, bolta yasaymiz bolalar. Kirka yasaymiz. Так, birinchi, ya'ni hardcore rejimdamiz bolalar, endi konga tushmaymiz. Konga tusholmaymiz, nega desanglar, bolalar bilasizlar o'zinglar. Negaligini. Bitta shunaqa chiroyli konlar borki, tushging kelib ketadi. Так, bolalar, mayli. Yo'q, skelet tovush qayerda eshitildi? Yo'q, nima? Spawn point bormi? Bormi nima? Ну, давайте bolalar. Kovlab olaylik. Kovlaymiz, kovlaymiz. 20 ta bo'lsa menga yetadi. Так. O'sha videoda meni ovozim eshitilmagan Granny videosida bolalar. Вообще прикольно bo'lib qo'yganda. Borku, вообще прикольно. Bola, bu video ham 10 minutlik bo'ladi. 2 minut bo'ldimi o'zi nima? Mayli, 20 minutlik bo'ladi bolalar bu video. Так, bolalar, aytgancha bolalar kommentga chat yozinglar. Free Fire'dan akkaunt ochaymi yo'qmi? Kommentga yozinglar. Free Fire'dan akkaunt ochsammikin yo'qmikin deb o'ylanib turibman-da. Lekin ochsam Free Fire'dagi obunachilarim kam bo'lsa-chi, obunachilarim kamayib ketsa-chi deb o'ylab qo'yaman bolalar. Endi uni o'zinglar yozasizlar kommentga. Free Fire akkaunt ochaymi yo'qmi? Ochaymi yo'qmi do'stlarim? O'zinglar kommentga yozinglar. Komment kutib qolaman sizlardan. Keyin video yoqayotgan bo'lsa like bosib, obuna tugmachasini piqqitib bosib qo'yinglar. Tak bolalar, o'qqa topdik. O'qqa topdik. Baxki o'qqa. Yuradigan o'qqa. Yo-mayo, o'qatingiz seni, o'qat kerak deb miyamda o'ylab turgandim. Endi go'shtim qani? Aytgancha bolalar, men noto'g'ri tushunmanglar, bu cho'chqa go'shti emasdi. Bolalar, bu o'yin, o'yinda hamma narsani olish kerak. Yerda o'lsam olmayman bolalar. Bu o'yinda har o'yin olsa bo'ladi-da, xullas. O'yinda unaqa hayotdagi harom-parom degan narsa yo'q. Bolalar, kimdirlar uchun bordir. Bu mayli bolalar, lekin men noto'g'ri tushunmanglar, hayotda o'lsam ham yeyman unaqa go'shtni. Просто o'yinda och qolmasligi uchun personajim ko'rasizlarmi, och qolib ketdi. Och qolib ketmasligi uchun tak bolalar, anon sigirlar. Ikkinchi bolalar, seriallar olaymi mana shunaqa Minecraftda bir manyakdan qoch degan serial. Yoki o'limdan qoch seriali. Panjara ortida. Yo'q, u disclaimer bo'lib ketadi endi bu. Endi u Redius olmaydi allaqachon u serialni. Biz ololmaymiz. Biz ko'chira olmaymiz. Men birovlar narsasini ko'chirib, unaqa videolar qilmayman, bolalar. O'zim o'ylagan videolarni qilaman. Lekin yaxshida, bolalar, birov narsasiga yopishib olib, unaqa birov narsasini olib, birov videosidan ideya ko'chirib ishlatish u yomon просто. Просто yomon. Men uchun to'g'risi g'alati narsa, chunki bolalar birov mehnatini ko'chirib, ideyasini ko'chirgani u nimasi qiziq, bolalar, keyinchalik baribir dabdala bo'ladi. Lekin yaxshi o'zimni mehnatim bilan ko'tarilish. To'g'riki, balkim g'alatidir videolarim. To'g'ri, bolalar, men hali kuchaymagandirman, lekin bolalar yaxshi, ну yaxshi. O'zimni mehnatim bilan ko'tarilib, o'zimni mehnatim bilan shunchasiga erishish. Bolalar, 200 ta qilib tashlanglar, iltimos. Bolalar. Mana tug'ilgan kunimgacha judayam katta sovg'a bo'lardi, 200 ta qilib tashlanglar, iltimos, bolalar. Tug'ilgan kunim shu kuzda-da. Stream yoqsam, Xudo xolasa 300 tami, 400 ta bo'lganimda stream yoqsam yoki 1000 ta bo'lganda yoqaman, bolalar, stream. Shu yoqqanimda aytaman sizlarga qayerdanman, kimligiman, qayerda tug'ilganman, shu haqida. Bolalar, aytaman. Faqat stream yoqqanda 1000 ta bo'lsak. Yo'q, bolalar, pishdi. Endi nimanidir qilish kerak. Mana go'sht narsaga solib olamiz, bolalar. Do'stlar, bo'ldi. Endi pechkani olsak. Endi ketdik. Bolalar, shuncha harakat qilaman, lekin haligacha 200 ta bo'lganim yo'q. Nimagaligini bilmadim. Lekin bolalar, shortslarimni ham ko'rdinglar. Lekin qizlar stream qilsa, bir oyda stream qilsa 100 mingta bo'lyapti. Biz esa yillar davomida harakat qilsak ham 100 taga hatto yaqinlasha olmaymiz. Xo'p, bolalar, o'yinni o'ynayveramiz. Давайте. Qancha bo'ldi? 8 minut bo'libdi уже. Bolalar. Tak, bolalar, tezroq, tezroq. 8 minut. Bolalar, 8 minut. 10 minut bo'lsa videoni to'xtataman, bolalar. Mani vaqtlarim to'g'ri. Nimaga 10 minut qilyapsizlar? Vaqt ko'p-ku, nimaga 10 minut qilyapsizlar? Voy ona joningni. Bolalar, tugmalar yasab tashladim, voy. Onasichi. Mana endi taxta bor. Tak, versak bor. 9 minut bo'ldi уже. Nima versak qani? Versakdan yozib boshlayman. Birinchi aslahamiz bor. Full set emas, lekin borda xullas. Mana bu. Minut qilaman deyotgandim, endi bolalar 10 minut qilgim kelib qoldi. Videolar, katta videolar vaqtini ko'p qilishni Uncha yaxshi ko'rmayman, bolalar. Faqat seriallarda yoki strimlarda vaqt ko'p bo'lishini yaxshi ko'raman. Bu shortslarni ko'proq qo'yaman kanalimga, katta videoga qaraganda, bilasizlar o'zinglar. 10 minut bo'ldi, bolalar, hammaga xayr, sizlar bilan man Fexo Gamer bo'ldi. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'linglar. Agar shuni ikkinchi qismi chiqishini xohlasanglar, videoga ikkita like va ikkinchi qismini chiqaraman, bolalar. Videoga bitta emas, ikkita like va ikkinchi qismini chiqaraman. Bo'lmasam hammaga xayr, bolalar, sizlar bilan man Fexo Gamer bo'ldim. Chao chao.